ko'rsatma, umid bilmasin. Ruchkangiz bo'lmayon sizni? Yo'q, markerni ruchka mi, kimdir bizi? Yo'q, hola ruchka bor ekan, beringlar, hammaga qarab qoldi. Ruchka bor, qaytib qo'ying. Mana. Bering ruchkani, chizib qo'ying. Ruchkada metka qo'yib oling, o'zingiz ustiga qo'ying, orqasiga qo'ying, oldiga qo'ying. Oldiga yaxshi. Kichkina qo'ying. Xo'p. Sizning kartangizni ko'ring, qo'ying bu yerga. Siz kartangizni xayolingizdan o'tkazib turing. Sizning kartangiz qaysi? Xayolingizni o'tkazing. Yo'q. Ana qara. Mana bu yerga qara. Qo'lingizda bega tarab turing. Nodir aka, mana aka. Qani? Bor ekanmi? Nodir aka, buni ham qo'shib oling, buni ham qo'shib oling, buni ham qo'shib oling. Ey Nodir aka. Buni ham qo'shib oling. Buni ham qo'shib oling. Yaroqchi karta betta yo'q. Proyekt.